Rahmat domla. Domla yana bir jamiyatdagi bir ba'zi kichik holatlar haqida so'ramoqchiman. Ba'zilar aytadiki, Alloh taolo faqat farzni buyurgan, sunnatni emas deyishadi. Sunnatni tark qilib faqat farzni o'zi bilan kifoyalanish to'g'rimi? Xo'p, sunnat haqida yuqorida gapirdik, ya'ni Qur'onning bayoni. Sunnat amal haqida ham gapirib o'tdik. Farzlarni nimasi mukammilot, ya'ni to'ldiruvchisi hisoblanadi va unga hadis ham aytdik, ya'ni qiyomatda o'sha bandani farz amali nuqsonga uchraganda, yetmay qolganda nafllari bormidi? Alloh taolo so'raydi, nafllik bormi qaringlar degan. Demak, bu haqida yuqorida qisman gaplashdik. Shu gapimizni davomi o'laroq sunnat haqiqatda farzlarni to'ldiruvchi hisoblanadi. Bu payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni amallari hisoblanadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam avvalgi keyingi gunohlar kechirilgan bo'lib turib o'zlari o'qiganlar va marhamat qilib tavsiya ham qilganlar. Kim bir kecha kunduzda 12 rakat namoz o'qisa, unga jannatda uy bino qilinadi, marhamat qilganlar. Demak, bu oddiy masala. Kimga o'sha jannatdan uy kerak bo'lsa, marhamat o'qisin. Yo menga behojatman desa, o'zi biladi. Va qolaversa, inson men farzni mukammal darajada o'qidim, o'sha sahobalar o'qigandaqa, Rasululloh o'qigandaqa o'qidim deya olmaydi. Baribir shuning uchun ham orqasidan duo qiladi, Robbim xato kamchilik kechirgin degan. Ana shu ayrim nuqson kamchiliklarga demak o'qigan sunnat namozlari to'ldirib beradi, yopib beradi. Xo'p, shundan kelib chiqib aytiladigan bo'lsa, masalan, inson namoz o'qiyotganda xayol boshqa ketib qoladi yoki masalan rukuni joyida qila olmasligi mumkin. Ya'ni buyurilgan darajada, talab darajada qila olmaslik. Mana shu paytda sunnat o'qilgan sunnat namozlari yordamga kelib to'ldirib beradi. Qolaversa, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ta'limotlariga zid bo'lgan, faqat farzni o'zi yetadi, Alloh buyurgan. Chunki payg'ambarimiz alayhisalom mana shu dinni olib kelgan va tatbiq qilgan birinchi zot bo'ladilar. U zot gunohdan xoli bo'la turib o'qiganlar va tinimsiz o'qiganlar. Hatto joylat qurratu ayni fi solat degan, ya'ni meni ko'z quvonchim namozga qilindi. Ya'ni men namoz o'qisam bahra olaman, maza qilaman. Kimdir nimadandir quvonch olsa, maza qilsa, meni maza qiladigani namoz deganlar. Har holatda sahobalar rivoyatlar bor. Payg'ambar alayhisalom boshlariga bir ish bo'lsa, darrov namoz boshlardilar. Mana namoz hamma yo'qni mushkulotlarni kaliti yechib tashlaydi. Shunda demak, Payg'ambar alayhisalom sahobalar tinimsiz namozda bo'lganlaridan keyin biz u gapni aytish ularga nisbatan katta jur'at hisoblanadi. Yana bir hazratlardan rivoyat bor. Rasululloh sahobalari shamolda qimirlayotgan ekinga o'xshaydi. Ya'ni shamolda ekin qanday egiladi? Namozga o'xshab egiladi-ku masalan. Sahobalar shu darajada bo'lganlarga namozga. Yo'lda ketayotib o'qirganlar, oddiy holatda uyga kirganda ham masalan Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam sunnatlarini o'rgansak, safarga chiqishdan oldin namoz bor, kelishdan oldin namoz bor. Masalanda oddiy bu nafl namozlar hali. Lekin farzdan oldin va keyin qancha sunnat namozlari bor. Demak, biz sunnat namozni farzdan tashqari namozni ikkiga bo'ladigan bo'lsak, biri sunnat muakkada bo'lgan namozlar. Bular farz namozni oldin yoki keyin o'qiladigan namozlar sunnat muakkada namozlar hisoblanadi. Undan boshqa masalan safar namozi, zuho namozi, ishroq bunlar nafl namoz. Bular to'g'ri ixtiyorli. Marhamat, xohlasangiz o'qing, xohlamasangiz o'qimang. Lekin narigi sunnat muakkada bo'lgan namozlarda u gapni aytish xato. Ya'ni faqat farz bilan kifoyalansa. Xo'p, yana bir shu joyda xatarli joyi bor. Imom Ibn Moza rahimahulloh degan zot o'tganlar. Muhit Burhon degan kitob yozgan. Bizning mazhabimizda juda ham mo'tabar kitob bu. Shu kishi aytadilarki, agar bir inson sunnat namozni, umuman sunnat amalni, xususan sunnat muakkadani haq deb bilib turib, yo to'g'ri bu sunnat deb turib qilmasa, gunohkor bo'ladi. Ya'ni uzrsiz tark qilsa. Masalan, tiqilinch payti kelib qoldi, tark qilib qoldi, uzr bilan shoshib turdi. Tark qilsa, u uzr u uchun. Lekin haq deb bildi, uzrsiz tark qilyapti, o'qimayapti. Bu gunohkor bo'ladi deganlar. Va Alloh taolo qiyomatda buni so'raydi deganlar. Alloh taolo qiyomat so'raydi degani bu oddiy amal emas-da. Masalan, birov zuho namoz o'qisa, inshaalloh qiyomat so'ramaydi Alloh. Chunki erkinlik berilganda nafl amallarda. Lekin bu so'raladi degani, demak, bu haligi aytgandek vojibga yaqin amal.
Gunoh bo'ladi deganda o'zi bir gap bor. Chunki nafl ibodatlar qilsa savob, qilmasa gunohkor bo'lmaydi. Xo'p, u kishi yana gapini davomida aytadilar, so'zini davom ettirib, agar haq deb bilmasa, ya'ni namozdan masalan oldin, peshindan oldin 4 rakat borsa, yo'q, unaqa rakat namoz yo'q. Yo'q, unaqa amal deb inkor qilsa, hatto kofir bo'ladi, ya'ni dindan chiqarib qo'yadi deganlar. Nimaga? Chunki bu payg'ambarimiz alayhisalom o'zlari ham aytganlar. Oysha onamiz rivoyat bor, ham ko'rsatganlar ham, o'qib ko'rsatganlar ham. Shuning uchun bu narsada juda ham xatarli gap bu gap. Ya'ni e'tiqodga bog'liq bo'lsa, din iymonga ta'sir qiladi. Amaliga bog'liq bo'lsa, ya'ni bila turib tark qilsa, uzrli yoki uzrsizga qarab turib bo'linadi. Uzrli bo'lsa, yuqorida aytgandek, gunohkor bo'lmaydi, chunki uzrli endi unga shunaqa holat bo'lib qoldi. Masalan, namoz oxirgi vaqtga kelib qoldi-da, farzni tezda o'qimasa, chiqib ketib qoladi. Lekin uzrsiz tark qilsa, yuqorida aytgandek, gunohkor bo'ladi, qiyomatda Alloh taolo bu haqda so'raydi. Demak, ta'kidlangan bu sunnat muakkadalarni qat'iy tark etish yoki qasddan tark etish bu insonni qaysidir ma'noda bandalik amallariga ham karohat yetishi, g'uluvga ketishi, to'g'ri yo'ldan adashishiga ham olib kelishi mumkin ekan. Rahmat domla.